Ey, bahorda jigidan tegida o'tirmang, jilli bo'lasiz. Tushunmadim. Kim jilli? Hozir onam aytaman kim jilligini ko'rsatadi. Dada, dada. Ha. Ana Sarjunam bo'yida bir qizga gapirdim. Hozir onam aytaman deb yugurib ketdi u. Ha nima bo'ldi onasiga aytsa? Bir onam aytaman degan qizdan qo'rqdingmi, maymun? A yo'q, Tursunoy qizda u. Qaysi Tursunoy? Ana shantaj. A sen odam qurgandek Tursunoy qizini yonida bala boribdimi senga? Yo odam qurgandek shuni qiziga gapirasan-da. A yo'lda kuchiga gapir, eshaga gapir, shunga gapiranchi. Hozir uyga kelaverandir. Kelandan birinchi gapini aytaymi senga? Qizim sani o'g'lingdan bo'g'oz bo'libdi deyim. Koshki bilmasam Tursunoy. Turman bilma o'zing orom et. Usta! Usta! Oha! O'zingdan kim bezor bo'ladi, menda yetmang boshladimi? Nima bo'ldi yana? O'g'ling qizima gapiram, bachasi bilan qiziming. Beraka qani bir? Ko'rdingmi? Ko'rdingmi men senga nima dedim? Men qayerdan bilayman uni bunday? Tush! Yaxshimisiz, Tursunoyxon? Men bilmayman. Ana endi o'g'ling qizima uylanadi. Kelib, kelib sen bilan xudo bo'laman. Eh, menga nima bilan? Be, siza hechchi bo'lmagan. Men siz tengingiz emasman. Ana shunda, ana shunda edi. Men qara, uni buni qo'y. Yo uylansin, yo shartini bajarsin. Yana qanday shart? Yur, tusha oldim. Nima shart bermoqchi men? Hozir ko'rasan hozir. Ot kallasida bir narsa aytadi. Ey, bu yil gapirmaysan. Mana shu rohat turar joy majmuasidan bitta uy olib berasan. E bu bitta salom bitta uymi? Eh, o'g'ling chata ko'p gapiribdi. Uy ikkita qilamizmi deyman. Jonim bacham, jim o'tir. O'zi bitta saloming bitta uy tushib o'tiribdi. Menga qarab Tursunoy. Mana shu rohat turar joy majmuasini ikkinchi obyektidan bitta uy olib beraman. Ana bu yil oxirigacha qurib bitkazilar ekan. Undan tashqari bo'lib to'lasha ekan, shu yerdan olib beraman. Birinchi obyektdan olib berasan. Sani ham kallang yaxshi ishlaydi, ha? Remontda tayyor uydan olmoqchisan, ha? 9-etajdan olib beraman. Uchinchi etajdan olib berasan. Mana shu Tursunoy degan ism eshitsam, davlinam 2000 ga ko'tarilayotgan bo'lgan. 7 avlodimga Tursunoy degan ism qo'ydiraman. Tur yo'q bel, belda olib beraman. Yur qiz. Uy olishimiz bilan bo'lsa urib tepa arg'atib ketdim qizingni. Dam o'tir, jilet.